Qani yana kimda taklif? Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli prezident. Assalomu alaykum. Men Nazira Matyakovman, Qirg'iziston Tongi gazetasining bosh muharriri. Mana hozir o'zingiz ham ma'ruzangizda bir necha marta ta'kidladingiz Ajinyozni hikmatlaridan. Eng birinchi navbatda sizning mana shu Ajinyoz Qo'sipoy o'g'lining 200 yilligini nishonlash to'g'risidagi qaroringizdan Qoraqalpog'istonlik barcha jurnalistlar, yozuvchilar, shoirlar, bir so'z bilan aytganda hammamizni ko'nglimiz ko'kka ko'tarildi desak to'g'ri bo'ladi. Yana bitta narsani aytishim kerak, sizni tashabbusingiz bilan mana shu shoirning 200 yilligini nishonlash UNESCO'ning xalqaro yubileylar rejasiga kiritildi. Buni uchun sizdan minnatdormiz. Hurmatli prezident, siz har doim bitta narsaga e'tibor qaratasiz, ya'ni xalqning kayfiyati qanday deb so'raysiz. Bu biz uchun juda muhim. Bugun Qoraqalpog'istonda islohotlar qanchalik jadal, qanchalik shiddatli ketayotgan bo'lsa, agar odamlarning ongi tafakkuri ham xuddi shunga mos ravishda o'zgarib bormoqda. Buni biz odamlarni orasida yurib sezyapmiz. Endi hurmatli prezident, mana ham bitta taklifim bor edi. Bu taklif ziyolilarimiz nomidan. Endi siz bilasiz, mana bir necha respublikalar xalq artisti Otajon Xudoshukurovni 80 yillik nishonlanadi. Shu munosabat bilan shu san'atkorimiz tug'ilib o'tgan To'rtko'l tumanida bir Otajon Xudoshukurov nomida amfiteatr tashkil etilsa juda xayrli ish bo'lardi. Bu nafaqat san'atkorni xotirasini abadiylashtirish, balki yoshlarni san'atga muhabbat ruhida, vatanparvarlik ruhida tarbiyalashga xizmat qilardi. Hurmatli prezident, so'zimni bir kichkinagina she'rim bilan yakunlamoqchiman. Dunyo xaritasida yorqin yangi O'zbekiston bo'laylik. Kengliklarda yashnagan yangi Qoraqalpog'iston bo'laylik. Kim o'zbek u kim qoraqalpoq, qalbdosh jon tan bo'laylik, bir bo'laylik, birga bo'laylik, birlashaylik, vatan bo'laylik. Nazirxon, katta rahmat, bu she'ringiz menga juda ma'qul, shu ishlaringizga barkamollik tilayman. Otajon Xudoshukurov meni eng yaqin do'stim bo'lgan va Otajon Xudoshukurov bilan eng og'ir, eng birinchi ashillarni menga aytib bergan. Juda ma'qul taklifda aytdingiz. Loyihasini ham Toshkentdan qildiraman, pullarni ham Toshkentdan beraman. Omonboyni o'zi bosh bo'lib qursa, men bunga juda katta tashabbuskor bo'laman. Rahmat.